tane futbol divizyon oynaymiz. Abone olup koyun. Bu ikinci videoyum. Bu 4 video koydum. Bunun bilen to'rtinchi, yana bitta qo'ysam 5 ta bo'ladi. Abone bo'lib qo'ying. Divizyon oynayman. Muncha kirmaydi bu futbol. Bo'ldi kirdi. Drogba lipak birimda okum manga. Ha? Okum. Manga Drogba lipak birimda. Birinchi kun berar ekan, payshanba kuni. Soğalan olup olduk. Evet, safını gösterip koyamam. 2182. Birge bir oynaydılar. Böyle sen nomingizini yazıp getireyim. Birge bir oynayayım. Live video kılaman özüm. 50 abone çıksak. Abone böyle koyun. 50 abone çıksak. Live kılaman özüm. Şunda sizler bilen oynayman. Olga divizyon maçtan. Divizyonum 9. Kimden gülmen? Ben özümden bilemez. Kimden gülesiz. Lakin accountum zor. Botka. Her dominik botka karşı. Bir manota ben şu yerden oynayotganimda Drogba şöyle kalkım. Rakibim bot. Yani bot çıkıyordum divizyonda. Bir marta odam karşı düşüp koyganman. Nafsga video qilolmaganman. Bak kelingi Drogba şöyle kal. Drogba'sı var ekan. Saksot. Tuzak. Yonkulu. Yonkulu yamuk. 2 tane de bulut haylerim. 2 tane de bulut haylerim. Yonkulu ne? Biz ise safhamından konuşmaydı. Albatta ondan zor. Böyle. Rakibim bilen çıktım. Rakibime sonra bot. Bot bilen çıktım. Böyle koyamam. Oyun taktikamı koyup durayım. Siyahım karşı oynayıp konuşmam mümkün. Öpe. O doğru yakına gelip de pişim gerekli. Başka koca ol yaxşı. Shevchenko. Olis. Ah, Olis. Çiçe bir vardı Olis. Mayam bir yapam. Haaland. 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 Jolly gol. Pardon gidelim. Botga karşı. 1-0. Saflar yaxşı. Almashular yok. Şu gapimni eshitganlar Mustafoga obuna bo'lsin. Gerrard. Steven G. Hoppa Olis. Hoppa Olis. Olis aylandırdı. Doğru yangi oyuncu olgan bilsangiz uni sinash uchun birinchi o'rinda botga qarshi chiqish kerak. Eng yaxshi sinagan joy bu botga qarshi. Olisni birinchi olganimda shu yerdan chiqqanman. Birinchi olganingiz birinchi o'yin olmaydi. Yangi olgan o'yinchingiz menda ham shunday bo'lgan. Keyin o'ynataveringki o'zini prime davriga qaytib olib gollarni men Olisdagi sabab tashlaydi. Abone bo'ling. 50 ta obunachi bo'lsak live qilaman. Birga bir shunda kimdir bilan birga bir o'ynayman.
Nikingizni tashlab qo'ying agar onlayn bo'lsangiz. Kirganimda birga bir o'ynayman, chaqiraman. Olis 5-0. Abone bo'linglar. Nikingizni ham tashlab qo'ying. Roblox FK bitta o'ynab yuboraman kerak bo'lsa. Minecraft ham offside bo'lmas. Gerard, Andrei Shevchenko, Erling Braut Haaland, Olis, Like va abone. Olis shunday qo'llarni sabab tashlayapti. Obuna bo'ling, like opam aytgandek. Men uchun obuna bo'lganlar kommentga kirib Nilufar uchun deb yozib ketinglar. Haaland. Gol. Shunday qilib 6-0 7-0 qildik. Hisobni 7-0 ga davay. Sorry bro, sorry. 8-0. Obuna bo'lib qo'yinglar. Normalni o'ynayapti Olisimiz. O'yinning yaxshi o'yinchisi Olis. Men uchun Nilufar. Opam uchun obuna. Olis. Qanday gol olishsan? O'yinning qahasi Olis bo'lyapti hozircha. Lekin buni ikkinchi taymdan so'ng kimdir o'zgartirishi mumkin. Va chunki bular botga qarshi o'ynash oson. Botga qarshida men karillamayman. Ba'zilar karkar qiladi bot qarshi yutib qo'yibki, odam qarshi qolib karkar uchib bo'ladi. Men karillamayman broklarga. Bu botga qarshi yutish oson. Uni bemalol yutamiz, hamma bemalol yutadi, hattoki o'zidan bundan bot sansamdan ham bemalol yutadi. Chunki bu baribir botga qarshi. Endi bu botlardan gol. 11-0 Olis. Haaland Pushkash. To'g'ri, pushka berib turaman. Chunki pushka o'zimga yoqadi. Pushka. Men uncha pas bilan o'ynayman. Pas bilan ba'zi o'ynayman, lekin pushka tepaman. Har doim pushka tepaman. Yoki Olisda bo'lsam burab tepaman. Kevin De Bruyne pushkasi qattiq ham. Antonio Rudiger, Rijkaard pushkasi Rijkaardga eshigan. Jan Koller, Rijkaard. Jan Koller. Erling Braut Haaland. Donnarumadan chat girsak ham bot qarshi chiqsa va ko'p kishidan Donnarumma bo'ladi. Donnarumma to'g'ri zo'r turadi Duartega. Men har doim u qadar shunday qilaman. Ko'ryapsizlarmi? Zarbam sal balandroq chiqadi. Shuni o'rganyapman hozirgi kunda. Antonio Rudiger Pushkash gol. Antonio Rudiger Pushkash gol urib ketmoqda. Shotni 12-0 qildi Rudigerimiz. Trent, yaxshi Trent.
Meni Albert Ferrer'in bor. Albert Ferrer borlan diqqatiga. Albert Ferrer'in tushiringlar. Albert Ferrer zo'r o'ynaydi. Kim o'ynaydi? 107. Akam Suarez necha? 108 Liverpool kartasini full o'zi to'xtatgan. Uni oyog'iga hattoki to'p ham kelmagan. Bilsangiz. Albert Ferrer bor bo'lsa tushiringlar. U pakana bo'lgani bilan o'yinni pakanasini chiqarib tashlaydi. Olis salpal to'g'ri tepkin ko'ris. Raqibimiz hujumda bitta yo'q bo'ldi. Biz ham yo'qamiz. Biz kerak bo'lsa ikkita yo'qamiz. Andrey Shevchenko. Ay mayli hech qilmaydi bunday vaziyatlar, chunki botga qarshi aytganimdek. O'yin 13-0 ketmoqda. Yaxshi Olis, yaxshi deyish emas. Olisdan gol o'yinni yaxshisi jo'tga Olis bo'ladi. 68-daqiqa. Antonio Rudiger. Ay, Rudiger yaxshi. Rudigerni yomon deb bo'lmaydi. Rudiger zo'r o'ynaydi. O'yin stabilari yaxshi. Albert Ferrer tushiringlar bor bo'lsa. Albert Ferrer prosata shunday devorki, u kerak bo'lsa Ronaldoni ham to'xtatadi. Ronaldoni eng katta kartasi o'g'ri. Necha? 107ligini ham to'xtatadi kerak bo'lsa. Ronaldoni 107ligini to'xtatish hammasiga emas. Lekin biz Albert Ferrerimiz buni to'xtatib qo'yadi. Hattoki to'xtatgan ham Albert Ferrer bo'lsa asosga tushiringlar. Albert Ferrer shunday tezki, uning tezligi osmon yashin tezligi. Oxirigacha boradi Albert Ferrer. Kimdir bilan talashyapti, kimdir talashib olib ketdi uni. Masalan, duelga qarshi Olis qilib ham qo'yamiz, akam-ukkanamiz. Akamga duel bor. Olis yaxshi tepuvdi. Shunda ham Albert Ferrer oxirigacha boradi. Yosh ko'p farqi. To'g'ri tushgani sevaba. 82-daqiqa jarang video tugaydi. 13 minutlik video. Olis, bro. Andre Robertson. Antonio Rudiger ham yomon emas. Kevin De Bruyne. Zo'r kuchga keldi. Almaniya kuchga, lekin Donnarumma qutqarib ketmoqda hali ham. Donnarumma shunday kuchli o'ynayapti. Undan menimcha o'yinning yaxshi o'yinchisi Donnarumma bo'ladi shekilli. Bizdan javobga Olise bo'ladi. Raykort Olis. Olis. Shunday zarba. Orqadan sal chiqib ketib qoldi. Bir tirsak nariroq kelganida gol bo'lar edi. Kevin De Bruyne. Yaxshi, Kevin De Bruyne. Jose Marino, Jimenez. Raykort. Joshko Guardiola. Antonio hisobida men yutdim. Bugungi o'yinda xayr bo'ldi. Bugungi matchimiz tugadi. Shunday qilib matchimiz yakunlandi. Antonio hisobida match yakunlandi. Biz o'yinchilar gol urishdi. Aytdim, ulardan eng yaxshi o'yinchi Donnarumma deb. Bizdan Olis.
Olis 9 bal yulduzchasi bilan. Sog' bo'linglar. Videomiz tugadi. Bu shunday qilib o'yinni hisobiga yutdik biz. Xayr.